Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, akalar, ukalar. Mana K3 ga установка qildik. Bunga Alex Optima nano bloklar bilan qo'yildi, mana har doimgidek. Установка mizni ko'rishlaring mumkin, mana juda аккуратный holatda bo'lgan. Mana kabellarni o'tishiga e'tibor berasizlar, заводской dan farqi yo'q. Bu заправочный si original Rail injektorlar bilan, reduktori бюджетный variantda qo'yilgan. Bemalol yetkazib beradi gazni bunga. Bagaj qismiga keladigan bo'lsak, 90 litrli gaz balon qo'yib berganmiz bunga. Mana turishlari, чехол ni yopib qo'yganmiz. Mana balonni turishi juda аккуратный chiqqan. 100 talik ham sig'adi bunga. Endi akamiz 90 ni xohlaganlar, 80 xohlaganlar, biz 90 yechmasa qo'ying deb 90 talik qo'yib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda telefonlarni qoldiramiz. Mana K3. Kimda shunaqa mashina bo'lsa, biz xizmatga tayyor. Salon qismiga keladigan bo'lsak, o'sha har doimgidek LED включатель, yurishlari o'ta ideal. Obuna bo'lib qo'yinglar, layk bosib qo'yinglar.